Man patinkam qani? Mana patinkangizni tozalab qo'ydim, носки ngizni yuvib qo'ydim, ro'molchangizni dazmollab qo'ydim. Jiyan, как раз лопатка laringiz bormi? Yo'q, amaki, bu yerda faqat shodlik, quvonch, baxt bor. Abi Jekichan uylanib devona bo'libdi-ku. Xo'jayindan so'rab ko'ring, aytaman, xo'p? Lekin bugun o'rtoqlarimiz bilan o'tirishimiz bor edi. Borsam bo'ladimi? Man o'zimni bu uyda xizmatkorman deb o'ylab yurgandim. Man xo'jayin ekanman-ku. Man qattiqqo'l xo'jayinman, O'ylab ko'raman. Xo'p. Bo'ldi, boring, boring. O'ylab ko'raman dedingiz-ku. Manga o'ylash buyurilmagan, boring, tamom. Man o'ylab bilmayman. Man shu o'zimdan olsam bu mehmonlarga tegma deb urushmaysizmi? Nimaga urishaman, yeyvering. Olaman lekin. Oling. Mani hayotim archa bayram bo'lib ketdi-ku, biram baxtliman, batar bo'lay. Hayotim, nima izlayapsiz? Mani qarashimim bor edi, o'shan qidiryapman. Mana-ku. Ya bu ko'k mani qara edi. O'sha bu yuvdim, toza bo'ldi. Mani shunaqa chiroyli shimim bormi? Man toza ozoda odamman o'zim. Ana meva olib keldim, ovqatdan keyin foydali. Ovqatdan keyin meva yeydimi? Nima, siz yemaganmisiz? Ovqatdan keyin man doim kaltak yeb yotardim, meva yesa ham bo'lar ekan-ku. Yeganman, vafli yeganman bir marta 3-sinfga. Hayotim, Xonsaroyni Muhabbat shahri loyihasida 15% boshlang'ich to'lov bilan uy beryapti ekan, ko'rib kelmaymizmi? Ko'rsak ko'rib kelamiz, ketdik. Ana tapochkangizni yechib qo'ying, momiqqina loy bo'lar ko'chaga u. Ya Shahboz, kim o'ynaymiz? Borib turing, gaplashib olay. Man sizlar bilan bunaqa o'yinlar o'ynab bermayman. Детский lar. Ha, aytgancha, man sallaga. Sizga shokolad olib keldimmi? Voy, biram mehribonsiz, beg'uborsiz, ayiqcham.